1980-yillar Sovet ittifoqining yuragi Kiyev shahri. Oddiy ko'rinishdagi ayol Tamara Ivanyutina u idish yuvuvchi sifatida ishlaydi, ammo ortida dahshatli sir yashiringan. Tamara nafaqat o'z oilasini, balki atrofidagilarni asta-sekin yo'q qiladi. 20 yildan ortiq davom etgan uning qonli o'yini 40 dan ortiq insonni hayotiga tajovuz qildi. Unga qarshi kurash uchun KGBga yillar kerak bo'ladi. Ovqat yoki suv orqali zaharlangan odamga birinchi qanaqa yordam ko'rsatiladi? Variantlar: 1. Darhol kasalxonaga olib borish. 2. Hozircha hech narsa qilmaslik. 3. Ko'p miqdorda suv ichirish. 4. Qayd qilishga majburlash. Albatta shaxsiy fikringizni kommentariyaga yozing. Tasavvur qiling, oddiy ayol atrofidagilarni tinch yashashga qo'ymay sirli va dahshatli jinoyatlar bilan mashhur bo'lib ketdi. Yoshligida ota-onasidan eshitgan maslahatlardan birini noto'g'ri qabul qiladi va shu orqali Kiyevning zaharlovchisi degan laqabini oladi. Ota-onasi nima degan edi? Bu hayotda qanday qilib bo'lmasin ko'p pul topish, to'kin hayotda yashash bu baxt. Ayol ko'p pul topish maqsadida atrofidagilarni zaharladi, lekin u aynan nega o'z oilasini zaharladi? Bu tajribalarning soni 40 kishiga yetgan. Ularning ichida yosh bolalar ham bor. Afsuski ularning 13tasi vafot etgan. Tamara Ivanyutina SSSRda otuvga hukm qilingan 3-chi va oxirgi ayol sifatida tarixga kirdi. Bugun aynan shu dahshatli voqea haqida gaplashamiz. Agar video qiziq bo'lsa, like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Xarizmatik faqat siz uchun mehnat qilmoqda. Agar ekranda yozuvlar chiqsa, subtitrni o'chirib qo'ying, fikr bo'linmaydi. Aytgancha, YouTube'ni tez rivojlantirish bo'yicha darslik kerak bo'lsa, biz bilan bog'lanib sotib olishingiz mumkin. Bir 1941-yilda Tula shahrida Tamara Ivanyutina Maslenko oilasida tug'ilgan. U katta oilada ulg'aygan. Ota-onasi Anton va Mariya 5 farzandni voyaga yetkazgan. Tamaraning oilasi pulga zor edi. Ular bir necha oila birga yashaydigan kvartirada, oshxonasi, hojatxonasi umumiy bo'lgan sharoitsiz uylarda kun kechirishgan. Hayotlari og'ir bo'lgan. Qo'shnilar bilan tez-tez janjallashishardi. Lekin Maslenko oilasi oddiy odamlar kabi shikoyat yozish o'rniga boshqacha yo'l tanlashdi. Qo'shnilarni zaharlay boshlashdi. Zaharni esa ularga geologiya institutida ishlovchi bir ayol bergan. Bu talliy eritmasi deb ataluvchi suyuq modda edi. Uning tarkibida tallium deb ataladigan yuqori darajali zaharli kimyoviy elementning tuzlari mavjud edi. Talliy haqiqiy, o'ta xavfli, kuchli zaharli og'ir metal. Rangsiz, ta'msiz, hidsiz bo'lishi mumkin. Osonlik bilan odam organizmiga singadi. Tarixda suiqasdlar uchun ishlatilgan. Talliy eritmasi odam organizmida og'ir zaharlanish holatini keltirib chiqaradi. Uning ta'sirida yurak faoliyati sekinlashib, bo'g'imlarda kuchli og'riqlar, uyqusizlik, A vitaminosi, vitamin yetishmovchiligi va buyrak bilan bog'liq muammolar boshlanardi. Ko'pincha bu zaharlanish o'lim bilan tugardi. Maslenko er-xotini bu kuchli zaharning ta'sirini birinchi bo'lib qo'shnisida sinab ko'rishga qaror qiladi. U odam televizorni baland qo'yib uxlatmas edi. Bir kuni Mariya bu televizor muxlisini zararlangan pirog bilan mehmon qiladi. Shundan so'ng xonadon ichida birdan jimlik hukm suradi. Qo'shni kasalxonada vafot etadi. Ularning keyingi qurboni boshqa bir qo'shni ayol bo'ladi. U Maslenko oilasiga iflos hojatxonani tozalashni eslatgani uchun g'azablariga duchor bo'ladi. Yosh katta bu ayol ham talliy eritmasi aralashtirilgan taomdan keyin halok bo'ldi. Keyinchalik Anton Maslenkoning g'azabiga ayolining kasalxonadagi holidan xabar olgani kelgan qarindosh ayol duch keladi. Bu ayol Anton bilan suhbatda "Xotiningiz tuzalmaydi. Yaxshisi dafn marosimini tayyorlab qo'ying" degan edi. Bu gap Antonni ich-ichidan kuydirdi, lekin u o'zini tuta oldi va unga "Yaxshisi Mariyaning sog'lig'i uchun bir piyola ichamiz" dedi. Ayol rozi bo'ldi. Ammo u bilmasdi, Anton piyolaga allaqachon talliy eritmasini qo'shib qo'ygandi. Natijada dafn marosimi haqiqatan ham bo'lib o'tdi. Ammo yerga Mariya Maslenko emas, uning tez orada o'lishini bashorat qilgan qarindoshini qo'yishdi. Qiziq tomoni shundaki, o'limidan oldin ayol vrachlarga aynigan tuxumdan zaharlandim deb shikoyat qilgandi. U tushuntirishicha, Anton tuxumni tozalayotganda u birdan qorayib ketgan. Shunda Anton uni chetga surgan. Ayol esa yaxshi narsani isrof qilishga hojat yo'q deb o'sha qoragan tuxumni olib yeyishga qaror qilgan. Eng dahshatlisi shundaki, bu oiladagi bolalar ota-onasining bu jinoyatlardan xabardor edi, lekin buni mutlaqo tabiiy qabul qilishardi. Anton va Mariya o'z farzandlariga kichkinaligidan shu narsani singdirishardi. Hayotda eng muhimi moliyaviy barqarorlik va farovonlik. Bu maslahat eng aqlli bo'lgan Tamara qalbiga singdi. U har qanday yo'l bilan boyib ketishni o'zining asosiy maqsadi qilgan edi. Tamaraning eng katta orzusi qora Volga mashinasini sotib olish bo'lib, bu uning nazarida farovonlik ramzi edi.
Katta bo'lgach o'z savdo-sotiq bilan shug'ullanishga kirishdi, lekin bu ishda omadi chopmadi. Tez orada politsiya qo'lida ushlanib sud qilindi. Biroz vaqt o'tib Tamara yanada samaraliroq yo'lni o'ylab topdi. Muvaffaqiyatli turmush qurish. U uzun masofalarga yuk tashuvchi haydovchiga turmushga chiqadi. U yaxshi pul topardi va eng muhimi, o'zining 2 xonali kvartirasi bor edi. Tamara turmush o'rtog'ini birinchi kunlardan boshlab zaharlay boshladi. U asta-sekin unga tali eritmasini ovqatiga qo'shar. Bu zahar organizmda to'planib, oxir-oqibat o'z ishini qilishi ma'lum edi. Erining sog'lig'i asta-sekin yomonlashdi. U doimiy charchoq, oyoqlarida og'riq his qilar, sochlari to'kila boshlagan. Shunga qaramay u uzoq vaqt ishladi. Faqat oxirgi safarida oyoqlari pedalni bosishni sezmay qoldi. Qiyinchilik bilan uyga qaytib kasalxonaga tushdi va tez orada vafot etdi. Vafotidan so'ng Tamara merosxo'r sifatida uning kvartirasini sotib Kiyevga ko'chib o'tadi va yaqin orada Alek Ivanyutin ismli odamga turmushga chiqadi. Uning familiyasini oldi. Yangi eri tamoman zaharlovchi bo'lgan Tamaraning yoshidan 7 yosh kichik edi. Uning o'zining kvartirasi yo'q edi, ammo uning qari ota-onasida bor edi. Ota-onasi Krasnodar viloyatida xususiy uyda yashashardi. 1983-yil yozida Tamaraning eri ota-onasini Krasnodardagi uyini sotib, ularni Kiyevga olib keladi va Kiyevdan yangi uy sotib olishadi. Tamara bu uyga o'ta qiziqib qoldi va shu yerda cho'chqa fermasini ochib yaxshi daromad qilishni rejalashtiradi. Nikohdan so'ng ko'p o'tmay Tamara Ivanyutina yangi oila a'zolarini, erini va uning otasini zaharlashga qaror qiladi. Ishni esa birinchi bo'lib erining otasidan boshlaydi. Pensioner odam o'zi nisbatan sog'lom bo'lishiga qaramay, boshlari aylana boshladi. Oyoqlarida qattiq og'riq paydo bo'ladi va panjalari hech narsani sezmay qoladi. Alek Ivanyutinning otasi kasalxonaga yotqizildi. Shifokorlar unga poliartritning kuchayishi, bo'g'imlarning yallig'lanishi tashxisini qo'yib, davolash uchun uyga jo'natishadi. Tamara qaynotasining taqdiri haqida jiddiy xavotir ko'rsatib, eri bilan birga otasini ko'rishga bordi. U yerga taom olib kelgandek tashrif buyurishadi. Pensionerni sho'rva bilan mehmon qiladi, lekin sho'rvaga tali eritmasi aralashtirilgan edi. Otasi bu sho'rvani xursandchilik bilan yeydi, lekin o'ziga nima bo'layotganidan bexabar. Afsuski o'sha kuni kechasi uni tez yordam olib ketadi. U kasalxonada azob bilan vafot etdi. Tamaraning bu jinoyatidan hech kim shubhalanmadi. Hatto eri otasining dafn marosimidagi shov-shuvdan keyin ham. Keyin Alekning onasida yuragi bilan bog'liq muammo yuz beradi. Tamara unga Ruyok bilan Valakardin degan dori berganini aytadi, ammo qari ayolga hech qanday yengillik keltirmadi. Aksincha kuchli ko'ngil aynishi va ongning adashishi paydo bo'ladi. Marosimda bir ayol ko'zgu oldida turib, Tamaraning stakanga sirli bir shishadan nimadir quyayotganini tasdiqlaydi. Barcha norozilik va shov-shuvlarga qaramay, zaharlovchi ayol o'zini adolatsiz ayblovlar sabab g'azablanganini ko'rsatadi. Qolgan dori bo'lgan piyolani sindiradi. Eri esa u uchun yon bosadi, vaziyat esa tinchlanadi. Ammo keyinchalik Tamaraning qaynonasida ham erining otasida bo'lgan simptomlar paydo bo'ladi. Bir necha kundan so'ng u ham vafot etdi. Shu vaqtdan boshlab Tamara o'zini jazolanmaydi deb o'ylab asta-sekin erini ham zaharlashga kirishadi. Ota-onasining o'limidan so'ng Tamara rejalarini amalga oshirdi. Erini ularning uyiga ko'chirishga ko'ndirdi. Bu uyda esa cho'chqa va tovuqlar boqishni boshladi. Tamara Ivanyutina avval o'zining chorvachilik uchun yemlarni maktab oshxonasidan sotib olardi, lekin yana bir narsa o'ylab topdi. Endi bu maktabdagi qolgan ovqatlarni bepulga olishga kirishdi. 1986-yilda u Kiyevning Minsk tumanidagi 16-maktabda idish yuvuvchi bo'lib ishga kirishga qaror qiladi. Ish boshlangan zahoti u oshxonada tartib o'rnatishga urindi. Oshpazlarga maslahat berib, o'ta qo'pol munosabatda bo'ldi. Idishlarni esa juda yomon yuvadi. Tamara maktab o'quvchilari nonushta va tushlik qilishlarini qattiq kuzatar. Ularning idishlarida ko'p ovqat qoldiqlarining qolishini ko'rib xursand bo'lardi. Ba'zida idish yuvuvchi ovqatlarni ataylab buzishga harakat qilardi. Shunda maktab xodimlari va o'quvchilar uni to'liq iste'mol qilmasdi. Ba'zida maktab oshxonasidagi muzlatgich o'zidan o'zi ishlamay qolardi. Oziq-ovqatlar buzilib, to'g'ridan-to'g'ri cho'chqalarga ketar edi. Oshxonadagi barcha chiqindilarni Tamara o'ziga olib qo'yardi. Maktab xodimlariga yoki bolalarga hech narsa bermasdi, chunki qolgan ovqatlarni ko'pchilik so'rab kelardi. O'zining manfaatiga da'vo qilganlarga u qattiq jazolar qo'llar edi. Bunday qurbonlar orasida aka-uka bo'lgan 2 o'quvchi ham bor edi. Bir kuni o'quvchilar itlari uchun tovuq kotletidan qolgan suyaklarni olib ketmoqchi bo'lishadi. Tamara bu holatni payqab bolalarni uradi, chunki ularni o'g'ri sifatida qabul qiladi. Ertasi kuni esa u o'quvchilarning idishiga yashirincha tali eritmasini qo'shadi. Natijada aka-uka noma'lum kasallik bilan shifoxonaga yotqiziladi. Baxtga qarshi zaharning dozasining kichikligi sababli bolalar omon qolishadi. Maktab partiya tashkilotchisi Ekaterina va uning opa-singlisi Nataliya har safar undan norozi bo'lishardi.
Ular Tamarani doim qo'pol va noo'rin ishlashi uchun tahdid qilishar, uni ishdan bo'shatishni talab qilishardi. Tamaraning ishdan bo'shatilmasligi esa idish yuvuvchining maoshi juda kamligi va ishga kelishga tayyor odamning topilmasligi bilan bog'liq edi. Oylik kam bo'lsa ham u ishlayverardi. Bundan tashqari Shcherban va Kukarenko maktab oshxonasida doimiy ovqatlanib, bolalar uchun taomlar standartga muvofiq tayyorlanishini nazorat qilishardi. Bu esa Tamarani juda ham g'azablantirardi. Bir muncha vaqt o'tib ikkala xodim ham o'zini yomon his qila boshladi. 1986-yil kuzda Ekaterina Shcherban kutilmaganda vafot etdi. 1987-yil bahorda esa 8-mart maktab bayramidan keyin Natalya Kukarenko kasalxonaga yotqizildi. Shifokorlar ayolning qo'l-oyoqlarida og'riqlar borligini eshitib, yurak yetishmovchiligi bilan davolashdi. Ammo uning ahvoli yomonlashaverdi va yaqin orada u ham vafot etdi. Shundan 3 hafta o'tgach, 1987-yil 27-mart kuni jiddiy hodisa yuz beradi. Maktabda 3 nafar 6-sinf o'quvchisi va 11 nafar maktab xodimi kasalxonaga yotqiziladi. Dastlab ularning barchasini tezkor tekshiruvdan so'ng grippdan davolashga kirishdi. Alomatlar haqiqatan ham grippga o'xshardi. Isitma, ko'ngil aynishi, suyaklarda og'riq va hatto soch to'kilishi ham bo'lishi mumkin edi. Lekin noto'g'ri qo'yilgan tashxis 4 kishining hayotiga zomin bo'ldi. 2 nafar o'quvchi va 2 nafar kattalar, ya'ni muzlatgich ta'mirlovchi ustalar kasalxonaga yotqizilgandan ko'p o'tmay vafot etdi. Bu qator o'limlardan keyin shifokorlar virusologlar ishtirokida yig'ilish qildi. Odatiy davolash usullari yordam bermayapti. Demak, bu noyob gripp shakli. Ammo bir mutaxassis shunday dedi: mart oxirida gripp epidemiyasi bo'lishi deyarli mumkin emas va o'limga sabab bo'ladigan belgilar zaharlanishga o'xshaydi. Shuning uchun qo'shimcha tekshiruvlar kerak. Biroq boshqa mutaxassislar uning fikriga quloq solishmadi. Shu paytda Kiyev maktabidagi sirli o'limlarga prokuratura e'tibor qaratadi. Maktab binosida radioaktivlik bor-yo'qligi tekshiruv natijasiz tugagach, tadqiqotchilar zaharlanishdan omon qolganlar bilan suhbatlashishga qaror qilishadi. Halokatli kunda zaharlanganlarning barchasi oshxonaga kechikib kelishgan. Ular grechka sho'rva hamda tovuq jigarni yegandi. Vaqtida tushlikka kelganlar esa zarar ko'rmagan. Shu sababli tergovchilar ozuqani ehtimoliy ravishda sichqon va tavakallar zararlagan degan taxmin qilishdi. Tergovchilar hamma bir xil vaqtda bir xil kasallikdan vafot etganini sezishdi. Shundan so'ng oxirgi ko'milgan jasad qazib olinib, ekspertizaga yuborildi. Tergovchilarning sezgisi adashmadi. Marhumning to'qimalarida tali izi topildi. Maktabdagi zaharlanish ishida so'roq qilinganlar orasida Tamara Ivanyutina ham bor edi. Tergovchilar e'tiborini tortgan narsa, idish yuvuvchi xodimlarga juda agressivlik qilib, muloqotga kirmasdi va oshxonani ko'rikdan o'tkazishga kelishganda to'sqinlik qilardi. Dastlab tergovchilar Ivanyutinaning yomon xulq-atvori sabab deb o'ylashdi. Lekin keyinchalik zaharlovchi uchun yoqimsiz haqiqat ochildi. Ishga kirishda u ilgari sudlanganini yashirgan. Bu esa maktabda ishlashga to'sqinlik qilardi. Ivanyutinaning tarjimai holini o'rganib, tergovchilar uning qarindoshlari orasida ketma-ket g'ayritabiiy o'limlar va erining yomonlashayotgan sog'lig'ini ham aniqlashdi. O'sha paytda Alik juda yomon ahvolda edi. Sochlari to'kilgan, oyoqlaridagi kuchli og'riq sabab deyarli yura olmayotgan edi. Tergovchilarning Ivanyutina bilan qiziqishi deyarli erining hayotini saqlab qoldi. Xotini uni to'liq zaharlay olmadi. Shu paytda Tamara odatiy qo'pol munosabati bilan barcha ayblovlarni rad etdi. Lekin bu uning uyida tintuv o'tkazilishiga to'sqinlik qilmadi. Tintuv vaqtida kichik shkafcha ichidan ekspert mashina moya idishchasini topdi va uning og'irligini e'tiborga olib, ichida moya emas, balki tali suyuqligi ekanligini aniqladi. Shundan so'ng Alik Ivanyutining ota-onalarining jasadlari ham qazib olindi. Ularning to'qimalarida ham tali izlari topildi. O'zini fosh qilinganini anglagach zaharlovchi ayol tergovchilarga hech yashirmay zavq bilan o'z jinoyatlarini aytib berdi. Ma'lum bo'lishicha, maktabdagi o'quvchilar va xodimlarni zaharlagan. Sho'rva va jigar oshxonani boshqaruvchilar uchun mo'ljallangan edi. Boshqaruvchi maktab yig'ilishida qatnashib, tushlikka kechikishini bilgan Ivanyutina asosiy taomlar tarqatilgandan keyin qolgan ovqatga zahar qo'shgan. Lekin o'sha kuni boshqaruvchi bilan birga tushlikka maktab o'quvchilari ham kechikib kelishgan. Ivanyutina bolalar va kattalar zaharlangan taomni yeyotganini sovuqqonlik bilan tomosha qilib, bolalar ham azoblanishidan umuman xavotirlanmagan. Keyin Kiyevda ushbu zaharlovchi ayol qo'lga olinishi ortidan 11 yil oldin Tamara Ivanyutinaga va uning ota-onasiga yarim litrga yaqin tali suyuqligini bergan geologik laboratoriya xodimasi topildi. Laborantning so'zlariga ko'ra, Maslenko oilasi sichqonlar uchun zaharni taxminan 9 marta so'ragan. Merosxo'rlik tekshiruvlari davomida ma'lum bo'ldiki, Tamara Ivanyutinaning singlisi Nina ham zahardan faol foydalangan. Zahar yordamida 69 yoshli eri o'zini Stalingrad qahramoni ko'chasidagi kvartiraga ro'yxatga qo'ygan odamni ham hayotdan olib ketgan.
Tez orada Maslenko er-xotini va ularning 2 qizi, Nina va Tamara hibsga olindi. Ular ayblarini inkor etmadi. Anton Maslenko hatto tergov tajribasida ishtirok etishga rozilik berdi. Tergovchilarni qora rangga aylangan tovuq tuxumlarining voqeasi o'ylantirib qo'ydi. Ammo yechim juda oddiy ekan. Tuxumni qo'lga olishdan oldin Maslenko tali bo'lgan shishani ushlagan. Oqsil esa og'ir metal bilan reaksiyaga kirishib darhol qora rangga kirgan. Bu esa tergovchilarni ancha hayratga solgan. Tergov natijasida ma'lum bo'ldiki, Maslenko oilasining qo'lidan jami 40 kishi aziyat chekkan. Ulardan 13 nafari vafot etgan. Bu jinoyatlar uchun Anton va Mariya Maslenko tegishlicha 13 yil va 10 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Biroq ular hukm muddati tugamasdan vafot etgan. Ularning qizi Nina esa 15 yil qamoqda o'tirib ozod bo'lgach, izsiz yo'qolib ketgan. Tamara Ivanyutina esa jazoga tortilishiga ishonmay kelgan. Tergovchilarni pora bilan aldashga urinib ko'rgan, ammo bu unga yordam bermagan. U tergov davomida bergan ko'rsatmalarni kuch ishlatib majburlashganini aytib rad etgan. 1987-yilda Tamara 20 ta odamni zaharlashda aybdor deb topilgan. Shulardan 9 tasi halokat bilan yakunlangan. U sobiq Sovet ittifoqida 3-chi va oxirgi ayol bo'lib o'ldirish jazosiga hukm qilingan. Shu yili u Kiyevdagi Lukyanovka tergov hibsxonasida o'ldirilgan. Xulosa sifatida shuni aytish kerakki, qo'liga dahshatli zahar tushgan befarosat yoki aqldan ozgan yoki ruhiy nosog'lom bo'lishi kerak. Siz bu oilaning qilgan ishini qanchalik dahshatli deb o'ylaysiz? Ular qilgan jinoyatlar uchun javobgarlikdan qochib, hech narsadan qo'rqmasdan ko'plab odamlarni zaharlashgan. Ularning yagona maqsadi o'z manfaatlarini qondirish bo'lgan. Oxir-oqibat qahramon bo'lmagan bu dahshatli qahramon Kiyevning zaharlovchisi nomini olgan va o'z jazosini olgan. Xarizmachilar, video aniq sizlarga yoqdi degan umiddaman, chunki oxirigacha ko'rib turibsizki, yoki video qiziqarli bo'lgan yoki mehnatimni qadriga yetgansiz. Bu holatda sizni ham hurmat qilishimga arziysiz. Sizni tanib olishim uchun kommentariyaga sotqin so'zini yozib qoldiring. Keyingi videolar qanaqa mavzuda chiqishini ham albatta kommentariyada yozish esdan chiqmasin. Hozircha videoga yakun yasaymiz. Yoqqan bo'lsa like bosing, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun Xarizmatikka obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.